Nima bu? Sanga gul olib keldim. Qiz bolaga ham kaktus olib keladimi? Did bidingiz bormisiz o'zi? Tili shirin qizlarga atirgul. Sanga o'xshaganlarga kaktus beriladi. Manga o'xshaganlarga? O'zi shu tili shirin degan qizlaringizchi erga tegib olguncha o'zini sipo muloyim qiz yoqib olishadi. Amani borim shu. Yaxshi. Громкий ga qo'ying. Nimaga? Qo'ying dedim. Allo. Alo, assalomu alaykum. Bugun ko'rishamizmi? Ha, hozir boraman. Xo'p, bo'pti. Bo'pti, xo'p, hozir boraman. Kim bu? Tushunmadim man. Bilmayman, uydagilar bitta qiz topishibdi. O'shan bilan ko'rishib, uchrashuvga chiqib kelgin deyishyapti. Siz uchrashuvga chiqasiz. Uydagilarga yo'q deya olmadim. Man nima qilyapman bu yerda? San hali yoshsan. Sanga uylanolmayman baribir. San hali erga tegmaysan. Hozir uydagilarni nimadir deb aldab turishim kerak. Shunga yo'q deya olmadim. SMS keldi. Hozir. Rasm tashlang deyapti. Yo'q, ey. Ha. Iloji boricha o'zingizni xunuk qilib oling, xo'pmi? Yo'q, unaqa ololmayman. Nimaga? Ber. Yana ham xunukroq. Ko'rgin. E? Qanaqa rasmga tushsang ham baribir chiroyli chiqadi. Rostdan. Kamerasi вообще tinnu. E, men yana SMS yozibdi keling deb. Nima qilay, boraymi? Telefoningizni zaryadini kam qilib qo'ying. Aha. Siz borganingizdan keyin telefoningiz o'chib qolgan bo'ladi, ko'rishmaysiz. Bo'ldi, xo'p. Men. Bu sanga. Hozir bir minut. Tushunmadim. Sevar! Sizlar ikkalanglar birga aylanib yuribsizlarmi? Shunaqa romantik joyda? Siz nima meni dugonam bilan yuribsizmi? Yo'q, ey, qanaqa dugonang bilan yuraman? Uydagilar aytishdi, uchrashuvga chiqqin deb. Qarasam, Sevar turibdi. Ha. Uydagilar bilmaydi-yu san ikkalang dugonaligingni. Voy rostdan. Uydagilar majburlashdi. Uchrashuvga chiq deb. Chiqsam, bular turibdi. Yo'q, shunaqa tasodif bo'lib qoptimi? Tasodif bo'lib qoldi. Menga qara, Sevar. To'g'ri, sen chiroyli qizsan. Bola sen bilan hozir uchrashuvga chiqishni xohlashi mumkin. Lekin shuni bilib olgin, bolalar kal qizlar bilan uchrashuvga chiqmaydi. Kal qizlar? Hmm? Menga nima aloqasi bor kal qizlarni? Agar seni yana bir marta Siroch akam yonida ko'rsam, sochingni bittalab yulaman. Tushundingmi? E, nima deyapsan? Uydagilar majburlagani uchun uchrashuvga chiquvdim. E, boshingdan qolsin. O, Sevar. Sevar? Qanaqa Sevar? Men sizga telefonni o'chirib qo'ying dedim. Voy, o'chmas ekan bu telefon. Aldoqchi. E, zaryadi biton ekan. Ertalabdan kechgacha bemalol yetar ekan. Qanaqa telefonsi bu? Bu Infinix Note 60 Pro. Shunchalik zo'rmi? Вообще zo'r. Bo'lmasa menga ham olib berasiz bitta shunaqa. Ha, yo'q, ey. Ay, biz shunaqa qilib endi. Mayli, olib bersam olib beraman. Bo'pti, ketdik. Ketdi.